Assalomu alaykum barcha Optom markazining aziz mijozlari. Xudo xohlasa, Optom markazida kech bo'lishiga qaramasdan доставка jarayonlarimiz. Bizani mahsulotlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Agar musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramdan yozishingiz mumkin. Bizda taxta skameykalarimiz bor. Uzunligi 2 metr, грунтовка laklargacha sepganmiz. Narxi 2 300 000 so'm. O'zbekistonda istalgan joyingizga bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Lola fason, kreslo fason, кромка, штапик, narxi bir xil hammasini. Lolalarimizni bukilgan joyini ko'rib turibsizlar. Заводской apparatda bukkanmiz, sindirmasdan, ya'ni orqaga suyanganingizda sinib ketmaydi. Shu joy butunligini hisobiga narxlari 850 ming so'mdan boshlanadi. O'zbekistonda istalgan joyingizga bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Rotan stol stullarimiz ham har xil ranglari, har xil fasonlari bor. Narxlari 2 400 mingdan boshlanadi. Bizni rotanlarimizda rezinalari o'ta qalin, biz keyin 100% ga garantiya beramiz. Ertaga issiqda rezinasi erib, satsib hid chiqarmaydi va bizanikida vakuumlari bor. Oyna o'ngga, chapga, tepa pastga ketib qolmasligi uchun oynani ushlab qoladi. Xudo xohlasa, bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilib buyurtma berishingiz mumkin. Oynalari ham каленый bo'ladi, ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa, vakuumlari ham mana inshaalloh ko'rinib turibdi. Viloyat markazidami, viloyat chekkasidami bitta komplekt olsangiz ham manzilingizgacha bepul, tekinga yetkazib beramiz. Bunaqa qulaylik faqatgina Optom markazida. Shuning uchun Optom markazining pastda nomerga telefon qilaverasizlar. Stullar, o'tiradigan stulni ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa, tagida kreslo bor. Bu kres o'tirganingizda mana bu rezina o'zi bo'ladigan bo'lsa osilib ketadi. Bizanikida kres qo'yib qo'yganmiz, o'tirganingizda полный yuk mana bu kresga tushadi. Shunda rezina osilib ketmaydi. Bemalol 500-600 kiloni ham ko'taraveradi. Keyin yana biz 100% garantiya beramiz. Temirlarni ko'rib turibsiz, краска sepganmiz, ya'ni ertaga issiqda, karchani yuvganingizda zangi chiqib ketmaydi. Shu taraflarga ham e'tibor berasizlar, qulayliklari, sifati, hamma narsasiga biz javob beramiz va O'zbekistonda istalgan joyingizga bepul, tekinga yetkazib beramiz. Xudo xohlasa, pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilib buyurtma beraverasiz yoki pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor, Telegramdan yozib ham buyurtma berishingiz mumkin. Konteyner temirlardan har xil mahsulotlarimiz bor. O'choq deysizmi, лодка deysizmi, hamma mahsulotlarimiz доставка si manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Molga, qo'yga, aravalar, bitta balonli, ikkita balonli, katta balon, kichkina balon, molga, qo'yga oxur, teri tidish, karita, hamma mahsulotlarimizni ham manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Bizdan ham viloyatlarda ham filiallarimiz juda ko'p. Agar sizni viloyatingizda bizning filialimiz bo'lmaydigan bo'lsa, pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilasiz, manzilingizgacha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Musofirchilikda bo'ladigan bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor, Telegramdan ham yozishingiz mumkin. Optom markazi O'zbekiston bo'yicha bepul, ya'ni tekinga yetkazib beradi.